Assalomu alaykum, hurmatli Ishqon Baraka uylari obunachilari. Bu videomiz aynan o'sha biznes uchun qulay imkoniyatga ega yaxshi joy bormi deganlar uchun biz yaqindagina qulay lokatsiyaga ega, aynan biznes uchun dokumenti ham 100% taq turgan 40 sotixdan iborat joyimizni video обзор ini e'tiboringlarga havola qilgandik. Umumiy bahosi 150 000 dollar deyilgan edi u joyimiz. Hozir kecha kunduzda narximizni bo'ladigan, ya'ni naqd bo'ladigan summasi, ya'ni 30 000 arzoniga, ya'ni 120 000 dollarga olish imkoniyatiga egasizlar. Срочно aloqaga chiqsanglar, misol uchun, mana shu YouTube kanalimizda, qolaversa, Instagram, Telegram kanallarimizda ham bizni 24 soat aloqalik nomerimiz ishlaydi. Tezroq aloqaga chiqish kerak, imkoniyatni qo'ldan boy bermaslik kerak. 120 000 dollarga naqdga hozir kecha kunduzda savdosi bo'lib turibdi. O'shaning uchun qo'ldan chiqib ketmasdan, bu narsa imkoniyatni boy bermasdan tezroq harakatni boshish kerak.